Aziz yurtdoshlar, yangi yil munosabati bilan JAC yuk mashinalari uchun ajoyib bonus e'lon qiladi. Ya'ni chegirma e'lon qilinadi. Mashinamiz hammaga ma'lum bo'lsa kerak. Xo'p, bilmaganlarga yangilik sifatida aytib o'tamiz. 2 lik атмосферный motor, 147 ot kuchidan iborat, bemalol metan, propan установка qilsa bo'ladi. 2-3 tonna yukni, xo'p, bemalol yuklab yursangiz bo'ladi. Mashinamiz 3 xil variantda bo'ladi. Xo'p, birinchisi mana shu бортовой 248 million 640 ming. Ha, buni tentligi 255 million 360 ming. Hamda прием товарный izotermik, yana to'g'rimizda turibdi. U mashinamiz 275 million 520 ming so'm. Xo'p, shu kungacha shunaqa narxda sotilib kelingan bu JAC mashinalarimiz hozirda yangi yil uchun ajoyib chegirma e'lon qildi. Oldindan aytib qo'yay, mashina soni juda cheklangan. Xo'p, bu yerda 3 kishiga ruxsat bor, ya'ni shofyor hamda yoningizda 2 kishi. Xo'p, mashinada nima chegirmalar bor? Mashinada прием товарный olasizmi, тентовка mi yoki бортовой mi, 16 million 800 ming so'm har bir mashinadan chegirmasi bor. Bunga siz nima qilib olishingiz mumkin? Albatta, metan yoki propan qo'ydirib olishingiz mumkin, nomerlar xarid qilsangiz ham bo'ladi. Azizlar, ulgurib qolamiz. Xo'p, JAC X200larimiz sotuvda hozir tayyor. Avto ehtiyot qismlaridan ham ko'nglingizni to'q qilsangiz bo'ladi, hamma ehtiyot qismi topiladi. Qolgan ma'lumotlar 90 kodi bilan 133 88 66 raqamida. Biz sizlarni respublikamiz bo'ylab joylashgan filiallarimizda kutib qolamiz. Doimo o'zingizni ehtiyot qiling.